Do'zaxiylarni do'zaxga kirgizgan asosiy sababni aytishadi. Ular do'zax ahliga sizlarni saqarga, ya'ni jahannamga nima kirgizdi deganlarida ular ayturlar: Biz namoz o'quvchilardan bo'lmadik. Namoz, namoz, namoz birodarlar. Jumaga keladigan odamlar bor, faqat Qadr kechasiga keladiganlar bor. Masjidni yoki namozni umuman bir yilda 2 martadan oshiqcha tanimaydigan odamlar bor. Birinchi bo'lib ularni do'zaxga kirgizgan narsa nima deb so'raganda namoz deyapti. Namozi yo'q odamning amallari qabul qilinmaydi. Taroziga qo'yilayotganda bandani amali, taroziga qo'ymay turib, namozi bormi deb so'raladi. Agar namozdan o'tsa savoldan javobidan, shundaymi kitobi taroziga qo'yiladi. Bo'lmasam hajga borganmi? Masjid solib qo'yganmi? Ro'za tutganmi? Ota-enasini duosini olganmi? Qaralmaydi. Namoz birodarlar. Nabiy sollallohu alayhi vasallam namozni bizni tilda mana javoz pasport degan payg'ambarimiz. Pasporti yo'q odam гражданин bo'la olmagandek, namoz yo'q odam musulmon bo'la olmaydi komil suratda. Masalan, namoz o'qimayman deydigan odam bilmadim, bo'lmasa kerak hozir. O'qiyman deydi. O'qimayman aka deydi. Insof bersin deydi. O'zi insonni aql hushi joyida turganda o'sha insof bo'ladi. Agar jinni bo'lganingda senga uzr bor edi. Chunki shariat aqli past odamlarga taklifotlarni yuklamaydi. Endi oqlovchilarning oqlog'i ularga foyda bermas. Do'zaxiylarni do'zaxga kirgizgan.